لیبوی سوالیز گه من جوابی ریشم ممکن من بیادن سوره من نمیگه من رخصتم کرگز دیز دیپم بیاگایت یابد ولار من یوغلیگیم ده شوند آنو نمیمه شیرگیم ده سوره مستن کرپ گیت پالد دیپ یشت اخت دسا باشتر اشتن بوشش بوی که باسم ات خزر یادت ده من تنم اگر لیگیم سبب لی شوندم بیاره رخبر من گه زلم ات خزر اشتن بوششم و اوزم بلن برگلیدی که تا قزم میم اشتن آلب کتشم ات خواست جواب بیرماشماز مسیز؟ یو خواست جواب بیرماشماز اوزم هم 6.5 آیلی حمله دارمن آیم اخوالن گرگم نکیم بلین سگی چوب خالدم اوزم نخواه کت خالده کیم اشلش خاله هست اوزیز یونر چیز تاپی پیشلین دو منگه باسم اتوزش باش لده ناقانونی خط حرکت لر بگم بوزه سلا منگه نسبتا چارا کروش ایگه سلا کارخان همزه که کب چلی ایالا اوزه قرخ پاگم اوندن آرچه گپ را میده باسم اتخوز وقت هر بیت آدم مرافزی آدم کب پاییم من یه تخمت قلب سم من یه پار تکلیف قاسند قاطب اسنه چکرب ایشیلا همه از یخشه جای ده لیکن من تیپ بدن بیروغ آگم من بیروغ بجرشم کرده ده باشه مسیح اوزم باشه ده من هیچ خقه ایشکی کرا میدین قلب پایه من او بوده باسم اتخوزه دله هر دایم قدر نا قانون لیگنه بو نرسه قانون خلاف لیگنه چون تر وقت ده؟ چون تر یو من ایتکنم بولده ده بولگم ایتا من باسم اتخوزه اوزم نمستن فایدالن باسم اتخوزه قرار چکرشه مجبور کلده خلق اوچون بیرلگم با افتو بس شخصی منفعت اوچون من یک سوال ایز که اون من جواب برمیم من برین چون نکه گلو بوزه خوب پالی خلو کی واگم فرماسه اون اون لردن خویده لنه ارمان اوت که چه خول خورا برده یاند دیگنده سنشید خور بالی که گیت بسنده من یکش نهانه بیت السلام علیکم یاسم سیز چرسی محسوم، سلیز جاکسون کرب گپلش رو سوی بولده مو بوجوه ده سوال لارمز بارد سیز بلن مه یا؟ من بلن بیلی کتبترین لن من میده بوله گوه بلش بو خادم لانه مراجعت بارو که مراجعتون چون تر برد ده سیزه گی؟ اگر من سیوم که بوسن منگه سیز ایتیز من ده اوزم یه سوال لارم بود؟ یو یو هرک سلانه ترتیب خویده لایز باره بران جاگه کرش و پیده بران بر تشکیلات بید کرش ترتیب بود چکش ترتیب بود آب بو تشکیلات که کم رخصت بلن کرپ بیلده بو قرقلانه دیگه خدود مو؟ خدوشون بود بیاق قرن اساس لبرال اسم؟ اساس بود بیاق قرن بو رژیم ما ابیکت که رژیم ما ابیکت که پریسانه کرپ گلیشی که من قرشم اسم لیکن رخصت بلن لیبوی سوالیز گه من جوابی ریشم ممکن من بیادن سوره من نمیگه من رخصتم کرگز دیز دیپم بیاگایت یابد ولار من یوغلیگیم ده شوند آنو نمیمه شیرگیم ده سوره مستن کرپ گیت پالد دیپ اوزم نه اوزم کیلا همه جای سوم کرپ گیت مادم سوال دیزی خمایون خمایون اوزم نه اوزم سوم کرپ مادم خمای نکه سوال دیزی کیلدم کیم بو هیچ کنکا بو پراکراتورا یا کیشکیشلر بی ناسم از ایشتن من سلگه من اما اخبارات واسطه لگه خبر بیارم Uzbekistan'daki joylaşken avtobus sarayları rejimi joy hisoblanıp, uyerge ruxsat kirilmeydi. Bu birincisi. İkincisi, ruxsat berilgandan keyin ommaviy axborot vositalari Tosh shahar trans xizmatini ommaviy axborot vositasi bor, qonuniy tartibda ularga murojaat qilinishi kerak. O'sha murojaat, mana siz murojaatchini arizasi bilan ular bilan birgalikda sizlar tashrif buyurasizlar. Sizlarning hamma savollaringizga men javob beraman. خواست جواب بیار ماشماس میسیز؟ یو خواست جواب بیار آلمی من سبب سلر ناقان روشته و پشیده کرد بیردیم ناقانونی دیمی؟ پریزیدنتون سیاست رو من پریزیدنتمز سیاستیه قرشیلگیم یوک اونگه قرش چکشمست من کلاب قواتلش اوچون من شورده لازم یوتر کمان اوشان تور تات بکشم ایشکه یوک سوال ایزگه اون من جواب بیرمی من خورمت پریست وکیلاره افتا سورا خدودن ترک اتشلی سوری من منگه ایلی من شو افتا سورا دیرکتر من منگه قناقدر سلگه ناقانون خط حرکت لب بگم بوزه سلگه منگه نسبتا چهار کورش خوب ایگه سلگه لیکن بگن کنده سلگه رخصت سورم هستن که گلگ لنگه چون من سلگه بوشت کورش لگه سوریم و بلگ لنگه ترتب ده تا شخص ترس اکسیدارلک جمعیت رئیس بار کین و شیرده پریس همز بار و شلا بلن بیمال تشریف بیره سلگه همه سوال لنگه جواب بیره
Va sizlar bilan xayrlashaman, rahmat. Hozir bitta savolim bo'lmaydimi? Savollaringizga javob bera olmayman. Belgilangan tartibda kelasizlar, hamma savollar. Siz gapirgan gapingizdan kelib chiqqan holda men savol bermoqchiman. Men sizlarga tushuntirdim, i savollaringizga javob bermayman. Mayli, asoslar beringlar shu qo'rqinadigan hududligini. Meni talabimni bajarmasangiz, men sizlarga chiqarib qo'yishga haqqim bor. Sabab belgilanmagan joyda turibsiz. Kuch ishlatibmi? Kuch ishlatibmi? Yo'q, sizlarni belgilangan tartibda chiqaraman. Bo'ldi. Men chiqmayman deganim yo'q, bitta savolim bormi? Yo'q, savollaringizga men javob beraman, faqat belgilangan tartibda keling, ma'no shu. Sog' bo'ling. Sahro qara. Ketdik. Men Hamdam Bahodir Murodjonovich, Toshkent viloyati Qibray tumanida turaman. Hozirgi kunda 2-chi avtobus saroyida avtosav boshlig'i bo'lib ishlayman. Men murojaatim shundan iboratki, bizni 1-avgust kunidan 2024-yilda korxonamizga yangi rahbar tayinlandi. Shu rahbar kelgan kundan boshlab bizaga nisbatan, bilmayman, shaxsiy adovati bormi yoki nimadir nimasi bo'yicha qilyaptimi, 3 avtosav boshliqlarini ishdan bo'shatish bo'yicha bosim o'tkazib yotibdi. Hech qanaqa asossiz bizaga hayfsanlar e'lon qilyapti, nimalarnidir o'ziga asos yasab olib. Kechagi kunda bizani 161-modda bilan ishdan bo'shatdi. Kecha juma bo'lgan bo'lsa, undan oldin payshanba kuni bizani uyimizga ogohlantirish xatti chiqarib yubordik deb aytishdi, lekin hali bizani uyimizga ogohlantirish xatti kelmadi. Ogohlantirish xatini berib turib, uni orqasidan bizani kecha komissionni qilib bizani 3 avtosav boshlig'ini ishdan bo'shatdi, lekin asos yo'q. Asos qilib may oyida 24-yil may oyida Toshshahar transport aksiyadorlik jamiyatining raisining buyrug'i 135-buyrug'ini asos qilyapti, lekin u buyruqda 30-maygacha rotatsiya qilinsin deyilgan butun nima bo'yicha. 30-maygacha uni muddati o'tib bo'lgan уже rotatsiyani. Tegini agar rotatsiyani ham o'rganib chiqsa, rotatsiya qilish nimasida ham asosi yo'q. Har bitta hujjatni tegida asosi bo'lishi kerak, mening fikrim shunaqa. Bu rahbardan oldin 2 rahbar tayinlandi, endi ular ham qisqa muddatda ishladi. Ular ham bu buyruq masalan noto'g'riligini bilib turib ijro qilmadi bu buyruqni. Bu 1 marta bo'lyapti, mana shu transport sohasida men 23 yildan beri ishlayman. Transport sohasida ofitsialni, undan oldin neofitsialni ham ishlagandirman. Lekin ofitsialni trudovoy ochilgandan beri 23 yildan beri faoliyat yuritaman. 23 yil faoliyatim davomida menda hech qanaqa ustimdan shikoyat kelmagan. Bu odam tekshirishi mumkin, kadrda, arxivda, baribir nima qilishi mumkin bu. Men o'zimni ishimni sidqidildan bajarganman har doim. O'sha buyurilgan buyruqlarni, berilgan bizga vazifalarni bajarganman har doim. Mening ustimdan umuman shikoyat kelmagan. Fuqarolar tomonidan menga nisbatan hech qanaqa nima bo'lmagan. Hech qanaqa shikoyatlar bo'lmagan menga nisbatan. Chunki aytaman, men o'zimni kasbimni yaxshi ko'raman. Da, bu buyrog'i, bu 135-buyruqni yaqin orada ko'rdim. Undan oldin eshitgan edim, shunaqa buyruq chiqyapti degan gapni. Eshitganman, lekin bu buyruq bo'yicha meni hech kim tanishtirmagan. Buyruq bo'yicha. U orada aytaman-ku, bizning korxonamizda 2 rahbar almashdi. 2 rahbar ham ko'rdi, shu bu noqonuniy, asos yo'q, rotatsiyaning asosini. Rotatsiyada har doim xodimni xohishi bo'lishi kerak. Masalan, meni Toshkent shahridagi 18-chi avtobus saroyiga o'tkazish taklifi berilgan. Lekin uni 18-chi avtobus saroyiga bormasligim, u yoqqa o'tmasligim haqida men boshqarma raisining o'rinbosariga ham aytganman. Uyimga uzoqligi 60 kilometrdan uzoqligi menga, men qatnab ishlashimga menga umuman sharoit to'g'ri kelmasligini men boshqarma raisi o'rinbosari o'sha paytdagi davlat Najmiddin akamga aytganman. Menga to'g'ri kelmaydi, uyimdan juda uzoq. Shu bilan bu narsalar qolib ketdi. 2 rahbar ham bu buyruqni ijrosini qilmadi, tushundi, bizani ishlashimizni ko'rdi. Hech qaysi rahbarga biz qarshi yurmaganmiz. Rahbar hamma talablarni, buyruqlarni bajarganmiz. O'shaning uchun ham bu buyruq ijrosini qilmagandi, bilgan biz ishlayapmiz, sidqidildan ishlayapmiz. O'sha elimizga xizmat qilamiz. Bizning vazifamiz elga xizmat qilish. Jamoat transportida ishlaymiz. 2 rahbar ham buni maqmadi, lekin 1-avgustdan harbiydan chiqqan bu inson kelib, birinchidan kelgan odam birinchi sharoit bilan o'rganish kerak. Xodimlar bilan gaplashish kerak, suhbatlashish kerak. Birinchi kundan kelib uje qo'pollik qilib, kiyib olgan formasi, unvonlaridan foydalanib, uje qo'pol muomalada bo'lishga tushdi. Bizga nisbatan masalan bavl bo'shataman, o'rningga odam olib kelib qo'yganman. O'sha hozir mana
Endi qanday isbotlab berishim mumkin? 2-3-ta o'zi harbiydan chiqqan odamlar yuribdi bizda. O'limiz buyurdan tayinlayapti. Endi pensiyaga chiqqan, muzofadan chiqqan nimalar yuribdi. O'zi ham formadan yurib, hamma o'zi to'g'risini aytsam, endi hozir uni isbotlab bera olmayman yo'qmi? Korxonamizdagi ko'pchilik ayollar uje qo'rqib qolgan undan. Ortiqcha gapira olmaydi, bosim o'tkazyapti. Har bitta odamning orqasiga odam qo'yib qo'ygan. Assalomu alaykum. Men Toshkent shahrida yashayman, Ernazarbek va Rano. 2020-yildan beri 2-avtobus saroyida kassir bo'lib ishlayman. 1-avgust kuni direkt yangi rahbar bizga tayinlangan ekan. Men undan xabarim yo'q edi. 2-avgust kuni kechasi ishga borganimda oynani taqlatib keldi. Shunda kassani ichiga begona odam kirishi mumkin emas deyilgan joyga biz qo'l qo'ygandik. Men uni tanimaganim sababli siz kimsiz deb savol berdim. Siz meni tanimaysizmi dedi. Yo'q dedim. Sheriklarimdan ham so'radi. Sheriklarim ham tanimayman deb aytishdi. Endi unda ertaga tanib olasan dedi. Ertasi kuni soat 9:10 da attestatsiya bo'ldi. Attestatsiyada shu 5-6 ta o'zimizda ishlaydigan xodimlar, Adilqadir profkomlar o'tirishdi. Bizga hammamizga qoniqarli ijobiy annaqa berishdi, javob berishdi, ishlash shu faoliyatimiz yo'lida. Hech qanaqa shikoyat yo'qligini aytishdi. Men tanimaganligim sababli shundan beri rahbar menga zulm o'tkazib, ishdan bo'shashimni va o'zim bilan birgalikda ikkita qizimni ham ishdan olib ketishimni aytdi. Keyin men aytdim, ishdan bo'shamayman, qizlarim ham bo'shamasligini aytdim. Keyin shuni nimasida ikkinchi men qizimni 6 oylik homilasi borligini aytdim, uni bo'shata olmasligidan keyin o'zimizdan yurist Sulton aka bilan gaplashganimda sizlarni hech qanaqa asossiz ishdan bo'shatishga haqqi yo'q deb aytdi. Keyin kecha meni o'zimni men nima shu uni tanimaganligim haqida men tushuntirish xati yozib berdim. Boshqa bunday qaytarilmaydi, unaqa deb aytmayman deb. Uni ham bosim yo'li bilan tushuntirish xati oldi, qizimdan ham oldi. O'sha tushuntirish xatini yozishdan bosh tortdi deb menga kecha endi o'zimni ogohlantirishsiz hayfsan beribdi. Siz bosh tortdingiz? Men bosh tortmadim, uni Adilqadir Gulnoropaga, главный injenerimiz ani guvohligida yozib berganman, u o'qib turgan tepamda hamma narsani nima deb yozayotganimni. Men hech qanaqa bosh tortmaganman. Uni yozib bergan. Siz ham bosh tortdingiz? Yozib bergan bo'lsam ham uni bosh tortdi deb kecha endi hayfsan beribdi. Lekin nima sababdan hayfsan berganini bilmayman. Hozir sizni ishdan bo'shatishga sabab shu bitta tanimaganingizmi? Mana hozir ishdan bo'shatishini sababi yangi rahbarni tanimaganimi. Yo'q, men yangi rahbaringiz deb o'zini tanishtirmadi. Tanimadim ham men uni. Eshitmadim ham yangi rahbar qo'yilganini. Ishga kechasi soat 7 da kelganimda 12 da bo'yotgan narsa kech. Hozirgi kunda harbiy formada unga yurish mumkinmi yoki mumkin emasmi uni men bilmayman. Lekin hozirgi kunda halovatimni yo'qotganman. Ishxonaga borishga qo'rqib qolganman. Qo'rqitib qo'ygan. O'zimni ish joyimda ham o'tirib ishlayotganimda ham xayolim kelib qolmasmikin shu direktor deb qo'rqib o'tiraman. Undan tashqari mana shu narsani nima uchun meni sabab siz bo'shatmoqchi bo'lganini yoniga kirib so'raganimda menga tuhmat qilib, sen menga pora taklif qilsan deb kotibasini chaqirib, kotiba ham o'zimiz bilan necha yildan beri ishlab kelgan Rano chiqing, iltimos menga tushuntirish xati yozdiryapti dedi. O'zimni yonimda yozdirib oldi tushuntirish xatlarini. Keyin men bu 2-avtobus saroyidan chiqib ketib, Tosh shahar transga bordim. O'tta rais o'rinbosari Komiljon ekan yonida gaplashib o'tirganimda o'sha videoni ko'rayotganlarida o'zimdan ketib qopman, skori chaqirdilar. Komiljon aka keyin o'shda bilingan nashatelniy spirtlarni nima qilib, davlingni ham o'lchab, davlingni ham balon chiqdi. Tuhmatni ko'tara olmadim. Menga pora taklif qilyapti deb. Qanaqa pora bo'lishi mumkin? Men uni tushunmadim. Men ishga kirmoqchimanmi yoki boshqami? Unda pora taklif qilinsa, uni tushunardim. Men o'shda pora taklif qilgansan deb. Nima deb? Tuhmat qilyapti-da? Siz nima deb pora taklif qilgansiz? Bilmayman buni nima deb men unga pora. Men videoga bo'ldi, videoga syomka qilyotganimda menga pora taklif qilyapti deb aytdi. Men davlat ishxonasida ishlab turib, men o'tib ishga kirmayotgan bo'lsam, men o'zi o'tda ishlab kelyotgan bo'lsam, nima uchun unga pora taklif qilaman? Tuhmatini ko'tara olmaganim uchun meni mazzam qochib qoldi. Shunda homilador qizimga
nam ishdan bo'shatishini taklifini berdi. Hammang butdan bo'shab ketlaring dedi. Qizimga kelib aytdim, qizim bansiga tushib qoldi. Ichidan qon ketib qoldi. 7-chi roddomda yotib chiqdi qizim. Shundan beri o'zimni sog'lig'imni ham yo'qotib qo'yganman, cho'chib ketdimmi bilmayman. İltimos, menga yordam berishingizni so'rayman. Men Oymazarov Abdurasul, Toshkent shahrida yashayman. Hozirgi kunda 2-chi avtobus saroyida 2-chi hafta saf boshlig'i lavozimida ishlab kelmoqda edim. 9 avgustda bizni bir tomonlama mehnat shartnomasi bekor qilib, bizni hech qanaqa arizamizsiz ishdan ozod etishdi. Ozod etishdan oldin rahbar bizga chaqirib, majlis qilib, majlisda aytdiki, sizlarga udavleniya jo'natdim, uylarga ogohlantirish xati jo'natdim. 2 oy anaqasi bilan kompensatsiyalaringizni to'lab, hammasini qilib beramiz deyishdi. O'shanda biz so'radik rahbardan, ishimiz bo'yicha, qilayotgan anaqamiz bo'yicha biror bir mana ishimizdan kamchilik ko'rdingizmi, mana bir hafta davomida ishlagan bo'lsak, deb so'raganingizda, u aytdi, rahbar ishingizdan hech qanaqa kamchilik yo'q dedi. Ishingiz hammasi yaxshi, joyida, lekin men tepadan buyruq olganman, men buyruq bajarishim kerak dedi. Buyruq bajaraman, o'shanga asosan sizlarni bo'shataman dedi. U buyruq o'sha o'zingizlar ham ko'rasizlar boshqalarda. U buyrug'i 2024 yilning may oyida chiqqan ekan. Uni biz ko'rmagandik, bizga og'zaki ketishgan, uni hech ko'rmaganmiz, hech qayerda tanishmaganmiz ham. O'sha buyruqni bajaryapman men dedi. 2 oy anaqasida xolisingizlar sizlarga anaqam yo'q, nima dedi, davo janjalim yo'q, anaqam pretenziyam yo'q sizlarga dedi. O'zingizlar ishingizni o'zingizlar qilasizlar deb o'rningizga odam olib kelaman, yoningizda ish o'rgatasizlar ularga, undan keyin topshirasizlar deb aytdi. Lekin kechagi juma kuni bizni chaqirib, bo'ldi sizlar bo'shadinglar, hozir buyrug'ingizlar chiqadi, o'rningizga odam keldi, topshirasizlar o'shalarga kalovlarni dedi. O'rnimizga odamlar qo'yishdi, lekin bizni chaqirishgani yo'q. Buyruq chiqdi, kellaring, tanishlaring buyrug'i ko'rlaring deb aytishgani yo'q. Kadr ham ana qildi. Buyrug'ingiz chiqdi deb aytishdi, xolos bo'ldi. U anaqa qaysi modda nima o'rnaqaligini bizga aytishgani yo'q. Rahbar harbiydan chiqqan, nafaqadagi odam. O'sha kunutun ertagacha har majlisga plenarga qilgan paytda o'zini o'sha grajdanskiy kiyimda hech ko'rmadik, o'sha formada bizga ana qilib i bizga haydovchilarga kelgan jarimalar bor, ko'chada kameraga o'rnatilgan kameradan kelgan jarimalar bor. U bo'yicha bizga korxonada shug'ullanadigan umumiy masala bo'yicha shug'ullanadigan sirocha kelgan odam bor. O'shanga bizga majlisda aytdiki, 3 avgustda aytdiki, shu odamga yordam beringlar, jarimalarni undirish bo'yicha dedi. Jarimalarni undirish bo'yicha qo'ldan kelgancha baholi qudrat yordam berib yurdik. U yerda o'sha qarorda ham yozib qo'yibdi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida anaqasida 3321 moddasida yozib qo'yibdi. Qoidabuzar 15 kun davomida 50%ini, 15 kundan oshga 1 oy davomida 70%ini to'lash kerak, undan 60 kun ichida 100% to'lash kerak. Ana undan oshi majburiy ijroga chiqadi deb yozib qo'ygan joyi bor. Lekin biz qo'ldan kelgancha tushuntirib aytdik, haydovchiga misol uchun aytib, "Ey, to'lamayapsan, boshqa qilmayapsan" deb aytsak, u bizga srogim bor, muddatim bor, to'layapman deb aytdi. Lekin biror bitta shtrafi, jarimani srogi o'tib ketgani anaqasi bo'lmadi biz davrimizda. Rahbardan ishimiz bo'yicha so'raganimizda, mana shu bir hafta davomida biz bilan ishlagan mobaynimizda ishimizdan shikoyatingiz bormi deb so'raganimizda, ishingizdan shikoyat yo'q. Hech qanaqa ishingizda kamchilik ko'rmadim. Hamma haydovchi yoki boshqa hammasini vaqti chiqaryapsizlar, etilgan anaqalarni bajaryapsizlar. Biz asosan ko'p joyda og'zaki buyruq bajaradigan odammiz. Biz vazifamiz shunaqa, lekin o'zimizning ishimizni har doim istiqbolda bajarib kelganmiz. O'sha keyin bo'shash anaqasiga yetganda menga o'sha rahbarni o'zi aytdi. Sen bu yerda dedi, mana 3 nachalnik kalona bo'lsa dedi, sen bu yerda qurbonlikka ketyapsan. Seni ishingga, seni ish faoliyatingga mana davoim yo'q, lekin sen bu yerda o'sha 3 ichida o'rmonga o't ketsa qo'l quroq birday yonadi deganda sen o'sha yerda qurbonlikka ketyapsan deb menga shunday deb aytdi. Toshkent shahrida yashayman, Mirqobil va Sabina. 2-chi avtopark parkda ishlayotganimga kechki kassir bo'lib 1 yil 7 oy bo'ldi. Keyin bizani ishxonamizga 2024 yil 1 avgust kuni yangi direktor Boboxon Sultonov tayinlanibdilar. Shu 1 yil 7 oy ichida hech qanaqa muammo bo'lmagan. Bizga nisbatan oyim, opam, men ishlaymizda kassir bo'libdi. Bizga nisbatan hech qanaqa muammo bo'lmagan hech qaysi xo'jayin tomonidan. Bular kelibdilar 1 avgustda kelib ish faoliyatini hali o'rganib chiqmaslaridan
ishni o'rganmaslaridan, hech qaysi xodimga o'zlarini tanishtirmaslaridan, hech kim bilan to'liq gaplashmaslaridan, ishni o'rganmaslaridan oldin hamma bilan qo'pol munosabatda gaplashishga harakat qildilar. Lekin o'zlari anaqa harbiy formada yurgan ekanlar, oldingi ishlaridan pensiyaga chiqib, o'sha harbiy formada ishxonamizda ish yuritib kelayotgan ekanlar. Lekin hali bizga o'zlarini tanishtirmadilar ham. Ishimizni to'liq o'rganganlari ham yo'q, chunki baribir harbiy ishxonadan kelib turib transportni o'rganish kerak-ku. Chunki umuman eski ishxonalarda transportga aloqador hech qanaqa nimadir bilmaydilar, xabarlari yo'q. Kelganlar, oyimni men uylariga keldim mehmonga. Kelsam ishga jo'na ish kunlari edi o'sha kuni. Ishga jo'natib yubordim. Ishga jo'natib yuborganimdan keyin bo'pti, mayli yaxshi ishlab keling dedim. Chunki kechasi bilan ishlaydilar-da oyim. Bizda ham hammamiz kechasi bilan ishlaymiz. Keyin ishga jo'natib yuborsam 3 soatdan keyinmi qaytib kelyaptilar. Ahvollari juda ham og'ir holatda. Ranglari oqarib ketgan, ranglarda rang yo'q. Juda ham og'ir ahvoldalar. Keyin men so'radim, nima bo'ldi? Tinchlikmi desam, bizani yangi direktorimiz Boboxon Sultonov o'zlarini harbiy formalardan foydalanganmilar bilmayman, ayol kishiga nisbatan, o'zini ishchisiga nisbatan bizga o'zi qonun qoida bo'yicha kassada o'tirganimizda ishini quplab o'tiramiz, chunki ozmuncha pul aylanmaydi u yerda. Hamma avtobuschilarni pulini qabul qilamiz. Bizga mumkin emas ishini ochib o'tirish, begona odamni kirgizish. Umuman kassada faqat kassirlar o'tirish kerak. Ular kelganlar ishini taqillatibdilar, men bilishim bo'yicha ishini taqillatib ishini ochlaring debdilar. U yerda 3ta kassir o'tirishgan bo'lishgan. Oyim, siz kimsiz desa, tanimaysanmi meni deb muomala qilganlar. O'zi undan oldin yangi kelgan direktor diplomatikki tarzda o'zini tanishtirish kerak. Men yangi sizlarni boshlig'ilaman. Bugundan boshlab sizlar meni qo'limda ishlaysizlar deb tanishtirmaslaridan oldin ishini taqillatib ishini ochgin deb qo'pol muomalada bo'lganlar. Oyim keyin unga aytganlar, bizaga mumkin emas ishini ochish. Desalar oyim bilan qattiq muomalada bo'lib, xullas oyimni mazalari qochib qolgan. Keyin oyim shunaqa og'ir ahvolda kirib kelganlaridan keyin men ko'rib oyimni qo'rqib ketdim. Chunki biz oyim bitta o'zlari bizani katta qilganlar. Shu paytgacha bizani adamimizda yo'q. O'shaning uchun oyimni ko'rdim deb men qo'rqib ketdim ahvollarini ko'rib. O'zim ham 6.5 oylik homiladorman. Oyimni ahvollarini ko'rganimdan keyin balinsaga tushib qoldim. O'zimdan qon ketib qoldi. Keyin shu direktorimiz ayollarga, ayollar bilan qo'ldagi, qo'l ostidagi ishchilar bilan umuman gaplashishni bilmas ekan, shunaqa muomalada bo'lgan ekan. Oyim ahvollarini ko'rganimdan keyin o'zim ham balinsaga tushib qolib, balinsada yotib chiqdim. Shu 1-avgustda bo'layotgan ish bo'lsa, 7-raddomda Chilonzor tumanida yotib chiqdim. Hozirda bizaga onamga, opamga, menga ishdan bo'shashimiz haqida anaqa berayotgan ekanlar, oyimga bosim o'tkazayotgan ekan. Men chunki bansada edim, men o'zimni xabarim yo'q. Oyimga faqat har doim bosim o'tkazib kelyaptilar. Ishdan bo'shaysan, o'zing bilan birga ikkita bolangni ham olib ketasan. Sababi yo'q, asosi yo'q. Keyin juma kuni, o'tgan kuni majlis o'tkazibdi. Majlisda oyim bo'lmagan, o'sha oyim kassir, Umida opam kassir bo'lish, ular kassir bo'lmagan. Umuman majlisda ularning ishtirokisiz, hech qanaqa sababsiz, ogohlantirishsiz bularga hayfsan beribdi. U hayfsanni olishdan oldin o'zi birinchi ogohlantirish berish kerak, kechiruv, birinchisi kechirim bo'lish kerak, lekin ogohlantirishining sababi ham yo'q. Misol uchun agar ogohlantirish bersa, hayfsanni ham sababi yo'q, bularga hayfsan beribdi. Hozir men 6.5 oylik qornim homiladorligim sababli menga tayyomayapti, hayfsan bera olmayapti. Lekin oyim bilan opamga ham hech qanaqa sababsiz hayfsan bergani uchun biz norozimiz. Meni bo'shatishga haqqi bormi, o'zi yo'qmi bilmadim-u, meni ham bo'shatish haqida har kuni bosim o'tkazib uzi tinchlik bermayapti. Na oyimga, na opamga. Umuman tinchlik yo'q bu ishxonada. Lekin shu direktor kelguniga qadar biz tinchgina, jimgina ishlab yurgan insonlar edik. Shuncha yildan beri, o'zim ham kichkina bo'lsam, shuncha yildan beri indamay jim tinchgina ishlab yurgan odam edik. Shu paytgacha bizani ustimizdan hech qanaqa shikoyat, hech qanaqa bir ogohlantirish yoki jarima, shtraf, unaqa narsalar bo'lmagandi. Shu odam kelib, formasidan foydalanib, bizga bosim o'tkazib, oyimga har borganlarda zulm o'tkazib jo'natib yuboradi. Oyimni har doim ishga boradilar, mazalari bo'lmay qaytib kelaveradilar. Nima u ayol kishi qanaqa qilib endi, nima ishlamasdan uyda o'tirmasdan, uyda o'tirmaydi-yu, ishlash kerak-ku ayol kishi ham, oila boqish kerak, boshqa qilish kerak. Bu direktorimizga Boboxon Sultonovga qonuniy chora ko'rishinglarni iltimos qilib so'rab qolardik.
Hozir mana opam ham ishlaydilar o'sha yerda ish yuritamiz. Bular 1-avgustda tayinlangan bo'lsalar, bosh direktorimiz ulardan oldingi buni o'zini muammosini, bu direktorimiz kelishidan oldingi muammoni bunga yuziga solib, har doim bosim o'tkazadilar. Lekin o'zi tegi ular direktor bo'lish bo'lmaganlarida bo'lgan muammoni gapirib kelyaptilar hozirda. Lekin shu narsani o'zi bilmaymiz, haqqilari bormi yo'qmi, u narsadan xabarimiz yo'q u formada har doim buni o'ziga ham aytganlar, bosim o'tkazib kelganlar. O'sha oldin direktor bo'lmasliklardan oldingi muammoni yuziga solib, ishdan bo'shaysan, bo'shamasang o'zim bo'shataman, hech qayerga ishga kira olmaydigan qilib qo'yaman, u bu deb bosim o'tkazadilar har doim. Oldingi muammo yopilib ketgan edi, uje tinchigan edi. Nu hozirgi direktorimiz, rahbarimiz kelib, eski narsalarni ko'taryaptilar, o'sha muammolarni ko'taryaptilar. Ko'tarib har doim bosim o'tkazyaptilar. Bosim o'tkazyaptilar, shu bo'shaysan, san ham bo'shaysan, onang ham bo'shaydi, sening ham bo'shab ketishlaring kerak deyaptilar. I formalarni peshib qo'yaptilarmi bilmadim. O boshqa odamlari bormi bu yoqqa olib kelishga bilmayman. Tinchlik yo'q bizga umuman. Ayol kishini ayol kishi demayaptilar, erkak kishini erkak kishi demayaptilar, faqat bosim o'tkazib kelyaptilar. Kechagimizda tamam protokolni qilib o'zi uchalamiz ham bo'shatib yubordi. Undan oldin hayfsan berdi, hayfsan, qani ham hayfsan beryapti, ham ketidan yana bo'shatyapti bizni. Bir kunda bo'layotgan narsa, hayfsan ham asossizdi bilaman. Nimagaki, hayfsanning mazmuni shuki, avtobuslarga kelgan jarimalar endi u yillar davomida yig'ilgan jarimalar to'lanmagan vaqtida, o'z vaqtida to'lanmagan. Bundan oldin bizda bu o'zi harakat xavfsizligi bo'limining ishi bo'lgan bu. Harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari bu jarimalar bilan, haydovchilar bilan ishlaydigan bo'limda bu. Ular bajarib kelgan. Lekin o'sha may, mart oyida uni ham buyrug'ini ko'rmaganman. Eshitdim mart oyida shunaqa nima qilib chiqqan ekanki, buyruq ular bizga avtosafi boshlig'iga bo'yniga o'tkazilgan ekan. Ne jarimalar undirish. Paytgacha men aytaman, harakat xavfsizlik bo'limi boshlig'i, har bir qo'rg'onda harakat xavfsizlik bo'limi boshliqlari bor. Jarimalar bilan yo'l harakat xavfsizligi bo'yicha yo'q, u DTPlar bo'ladi, avariyalar, hammasi bilan yo'l harakat xavfsizlik bo'limi ishlaganda, bizning zimmamizda bo'lmagan, chunki bizning zimmamizda o'zi yetarlicha ish bor. Avtosab boshlig'i qurg'ular suv tushini uxlamaydi. Har bitta haydovchi korxonada 500 ga yaqin haydovchi bo'lsa, har bitta haydovchi bilan gaplashadi. Kechasi 2 mi, 3 mi? Chunki bizga ertasi kuni ertalab avtobusni to'liq jadval asosida chiqishini ta'minlab beruvchi insonmizdi. Haydovchilar vaqtida jadval asosida chiqishini ta'minlashimiz kerak. Kechasi kimdir mazasi bo'lmay qoladi. Uje 2-3 ta kimdir uyinda aqlati bo'lsa ham o'rinni o'rin shofir qidiramiz. Mana shunaqa-da. Keyin bu rahbar kelyaptida, senga 3 kun muhlat deb og'zaki buyuryapti bizaga. 3 kun og'zaki beryaptida, 3 kunning ichida 600 taga yaqin jarimani yoptirasan deb. Bu fizikki yoptirish imkoni yo'q, chunki haydovchilar ham oylikka ishlaydi. Bizda har bir xodim oylikka ishlaydi. Juda katta summalar bo'lib ketgan yo'qda. Kimdir 2 million shtrafi bor, kimdir 500 ming. Bizda maksimalni martdan buyog'iga maksimalni mana o'sha harbiydan chiqqan yana bitta inson bor. Umumiy ishlar ishlar bo'yicha Mo'min Sirojiddinov Ikromov. O'shalar bilan ham bergan spiskasi bo'yicha 70-80-90% bizga yoptirib beramiz jarimalarni hozir kunda. Lekin bizlarning ham haqqimiz yo'q u haydovchiga bosim o'tkazishgan. Nimaga? Ma'muriy kodeksda yozib qo'yilibdi. Jarimaning to'lash muddati bor. O'zi 60 kun mobaynida to'lash muddati bordi. Bizlar qonundan ustun kelib ularga любой bitta haydovchi kelsa, to'xtang deydi. Bizlarda 60 kun bor. Kecha tushgan bo'lsan, nima siz menga bosim o'tkazyapsiz degan gaplar bo'ladi. Shuni bizlar rahbarga uchun ketgan taqdirda siz borganmisiz? Da, o'zi qonundan shunaqa bo'lish kerak. Muddatdan o'tgandan keyin menga gapirishim kerak. To'xtatib haydovchini ishdan chetlatib, jarimasini to'latishim kerak. Lekin hozirgi kunda unaqa emas. Tushdimi, ertasi kuni bizga xabar kelsa, o'sha SMS'lar keladi, nimasi keladi. Bo'ldi, shuni yoptirasan. Bu rahbar kelyaptida 3 kun muhlat beryapti. Endi yillar davomida yig'ilgan narsa bu. 500 ta 600 ta jarimani yoptirasan. Uni o'zlari ham bilib turibdi, bu suniydi o'sha. Maqsad bizani ishdan olish. 3 kun muhlat beryapti, 3 kun muhlatda biz menimcha hech kim ham yoptira olmasa kerak bu narsani. 3 kun muhlat beryapti, 3 kundan keyin mana kechagi kunda talab rahbar qo'ygan talabni bajarmadi deb
talab rahbar qo'ygan talabni bajarmadi deb bizga hayfsan e'lon qilib, orqasidan biz bilan tuzilgan mehmon shartnoma bir tomonlama 161-chi modda bilan yaqinlab bizlarga buyrug'i beryapti. Endi men bu buyruqlardan, bu bo'layotgan ishlardan noroziman. Men necha yillik faoliyatim bu yerda turibdi. Men aytaman, men qo'rqmasdan ayta olaman. Men faoliyatim davomida qonun buzilishiga yo'l qo'ymaganman. O'zim tomonidan ham qonun buzilmagan. Har bir rahbarning buyrug'ini bajarganman. Bizani o'zi normirovni ishimiz 8dan 5 gacha. 8dan 5 gacha nima? Shanba odi dam o'zi. Qonunan shunaqa. Lekin biz ertalab 6dan kechasi 11-12 gacha shu yerda bo'lamiz. Avtosab boshqalar hammasi shu rejimda ishlaydi. Chunki avtobus ertalab soat 3dan korxonadan chiqishni boshlaydi. Biz shu yerda nazoratda turamiz. Rahbarlar biz bilan muomalada chiroyli tushuntirib, transportdan chiqqan insonlar biladi. Shunaqalarni biz ishlardik. Bu rahbar kelyapti, men talablarim bo'yicha kelsan deyapti. 6da shu yerda bo'lmasang, tushuntirish xati yozasan deyapti. Kechqurun vaqtli ketsin, tushuntirish xati yozasan. Har bir ta xatti-harakatimizdan tushuntirish xati bilan nima qilyapti-da? Bosim o'tkazadi, tushuntirish xati olasan, senga nisbatan chora ko'raman. 20%, 10% qilib nima qilmoqchi. Biz 2-3 marta bizga shu menga lichna tushuntirish xati yozasan deganda men yozmadim. Nimagaki qonunan men 8dan 5 gacha. Shanbodiq menga ta'bir qo'yilmaydi. Men faqat vijdon xalq uchun kelib ishlaydigan kunim shanbodiq. Lekin majbur emasman. Majbur emasman. Bu narsaga men majbur emasman. Ne to'g'ri men? Har bir xodim bizda o'zi 5 kunlik ish kunida ishlaydi. Faqat haydovchi chiptachalardan tashqari. Qolgan xodimlar AUB ITR 8dan 5 gacha 5 kun ish kunida. Siz bilan ish faoliyatingizni yaxshi ko'rganingiz uchun kelasiz. Ish faoliyatimni yaxshi ko'rganim uchun 23 yildan beri shu sohada ishlaganim uchun kelib, o'sha rahbar, oldingi rahbarlarni talablarini bajarib, ko'maklashib, o'sha xalqqa xizmat qilish uchun, namunali xizmat qilish uchun kelib o'zimizni hissamizni qo'shganmiz. Lekin hozir chiqarilgan qarorlardan bizga nisbatan bo'layotgan mana bu ishlardan men juda noroziman. Bunda amaliy yordam berishingizni so'rayman, ishimizni tiklashga. Chunki kasbimizni sevamiz. Nafaqat men, sheriklarim ham kasbini, o'z kasbini sevadi, o'zini ishini sidqidildan bajaradigan insonlar. Biz ko'p yillar birga ishlaganmiz bu insonlar bilan. Bu korxonada ishlaganmiz, bundan boshqa korxonalarda ishlaganmiz. Hozirgi bo'layotgan ishlardan noroziman. U o'zini lavozimidan foydalanib bizga bosim o'tkazyapti. Forma kiyib olgan, formasini ko'z qilyapti, har xil unvonlarni bizga nima ro'kach qilyapti. O'shanga amaliy yordam bersangiz so'rayman. O'zingiz mudofaadan pensiyaga chiqqan, lekin bizani tashkilot harbiy bo'lim emas-da. Harbiy bo'linim emas bu. Bu fuqarolar ishlaydigan korxona bu. U harbiylashtirish maqsadida yuribdi-da, edomaga o'ziga o'xshagan harbiydan mudofaaga chiqqan. Men qarshiligim yo'q, chiqsin, kelsin, ishlasin. Uni o'rniga ishga kirildimi boshqalar? Hozir kechagi kunda bizani o'rnimizga ishga olindi uje. Edomon kechagi kun bilan bizani bo'shatdi, kechagi kun bilan ularni ishga olib, kadr noqonuniyligini, bu narsa qonunga xilofligini tushuntiryapti. Tushuntirsa, yo'q, men aytganim bo'ladi deb, ularga ham aytaman, bosim o'tkazib, o'zini nimasidan foydalanib, bosim o'tkazib qaror chiqarishga majbur qildi kechagi kunda. Aytamanku, men qarshiligim yo'q, harbiymi, u kim, men hammamiz O'zbekiston fuqarosimiz, O'zbekiston Respublikasi fuqarosimiz, ishlasin. Lekin qonuni nohaqlik bilan bo'shatish kerak emas-da. Men shundan xafaman. Men shuncha yillik mehnatim shu korxonada yotibdi. Noqonuniy yo'l bilan bunaqa bo'shatilmaydi. Agar yillar davomida men ustimdan shikoyat tushgan bo'lsa, men indamasdim. Bironta shikoyat yo'q mani ustimda. Shaxs sifatida g'arazligim yo'q. Lekin aytamanku, men bu bizga nisbatan qilayotgan ishlari bo'yicha bu men shuni tushunaman, o'zini lavozimini suiiste'mol qilib, o'zini manfaati. Nimaga manfaati deyman? Men qo'rqmasdan aytaman, manfaati. Nimagaki o'zi bilan xizmat safdosh insonlarni olib kelib tiqyapti bizani o'rnimizga. Chiqib bo'shadingmi uni ish qilmoqchi? Ha, shunaqa. Safdosh hozir bundan tashqari aytaman. GZ'da ishlaydigan ayol bor. Nimamish korxonada ayol kishi ishlashi kerak emasmish. Qatta yozib qo'yilgan ayol kishi, erkak kishi. GZ'ni o'rniga
o'zimdan chiqqan insonni olib kelyapti. TBga nagli aytyapti, seni ham bo'shataman keyin. Keyin yuringda sen tursan deb gapiryapti. 70 dan oshgan bizani qariyamiz bor edi, maslahat ko'chimiz. Endi shu sohada ancha yildan beri ishlagan Sayfulla akamni bor edilar, 70 dan oshgan bizada ota o'rinda ota edi. Shu korxonada, har bitta korxonada bir qari insoni bo'lish kerak. Maslahatchisi. Mana fikrimda shu insonni ham birinchi kundan bo'shatib yubordi. Asossiz buni. To'g'ri endi pensiyani deyligi unga asos bo'ldi-yu. U odam endi pensiyada degani bu ishlash kerak emas degani emas-ku. Nafaqaga chiqdi bu ishlash kerak degani emas-ku. Shu mashina masalalarining yechimida yordam so'rayman. Shaffoflik, haqqoniylik bo'lishini xohlayman-da. Agar bizlardan ayb o'tgan bo'lsa, isbotlab berishsa aybimizni. Qani, qatta biz xato qildik. Beayb parvardigor, balki xato qilganmiz. Lekin men 100% javob beraman. Yillar davomida menga nisbatan hech qanaqa nima deydi? Qonun buzilishi men tarafdan bo'lmagan, menga ogohlantirish ham berilmagan, jarima ham berilmagan hech qanaqa. Chunki ishimni sidqidildan bajarib kelganman shu kungacha. Men indamasdim. Norozi bo'lmasa ketaman. Ay, men shunaqa bo'laman. Aybim bo'lsa, men norozi bo'lmayman. Aybim bo'lsa, agar bo'ldi, men aybimni tan olaman, bo'laman. Aybimni tan olaman, bo'ldi, uzr deyman, chiqib ketaman. Chunki aybim bor. Men hech qayerga bora olmayman aybim bilan. O'zim aybdorman, qatga bor. Ishlatganidan sababi aybiz yo'q. Aybim yo'q, nohaq bo'shatildik. Bitta mana emas, o'sha qolgan avtosab boshliqlari ham. U insonlarning mehnati yotibdi bu joyda. Bular kecha bo'lib bu tizimni bilmaydi. Mana meni qorib olib borib harbiyga qo'yib qo'ysa, men ularning tizimini tushunmayman. Men u tizimni o'rganganimcha kamida 3-4 oy vaqt o'tadi. Ungacha o'sha tizim o'lib bo'ladi. Hozir uni olib kelib, meni o'rnimga o'tkazib qo'ysa ham, mayli o'tkazaversin, men qarshi emasman. O'tkazib qo'ysin, lekin tizim bo'ladi. Bu bo'ladi degani, siz bilmasdan turib kirganingiz uchun demoqchisiz. Ha, tushunmasdan tushmagandagi xato nima qila olaman? Qo'pol aytganda stomatologga urolog olib kelib o'tkazib qo'ydi degani-da. Shunaqa narsa. Kelsin, ishlasin. Lekin agar yana bir marta aytaman. Aybim bo'lsa, bo'shatsa alam qilmasdi. Aybim yo'qki, meni bo'shatib yuboradi. Assalomu alaykum. Men Murodov Komiljon Qobilovich, 2-avtobus saroyida 16 yildan beri avtosav boshlig'i bo'lib ishlayman. 1-avgust kundan boshlab Sultoni Bobojon rahbar bo'lib kelib, bizni korxonada ish boshladilar. O'z ish faoliyatlarini boshlashlari bilan sira anaqa iyul oyida 2-avtobus saroyi rahbariyati nomidan biz boshqarmaga xat chiqargan edik. 128-chi yo'nalishga katta sig'imli avtobus qo'yish bo'yicha tender shartnomalardan o'tkazgan edik. Sultoni Bobojon kelib shu temani ko'tardilar. Siz o'z o'rningizda ishlang, bunaqa ishlarga aralashmang deb. Ishlashni xohlasangiz deb menga bosim o'tkazdilar. Keyin men aytdim, bu narsa xalq talabi bilan bo'ladi. Biz ham yo'q, men buyurgan narsa bo'ladi. U kishiga xalq 21 ming odam qo'l qo'yib 7-ta oqsoqol nomidan xat chiqqan, biz uni bajarishimiz kerak. Deb tushuntirdim. Ishlash xohlasangiz, o'zingizni yo'nalishingizni topib ishlang, deb menga bosim o'tkazish boshladilar. 128-chi yo'nalishda bitta mashina bir kunda 1,5 mingta odam tashiydi, kichkina le avtobusda. Katta yutun 16-chi marshrutda bir kunda 400 ta odam tashiydi. Men Sultoni Bobojonga tushuntirdim. Xalq uchun berilgan bu avtobus. Shaxsiy manfaat uchun emas. Menga ishdan bo'shash haqida ogohlantirdilar. 2 kunda sizni mana mehnat shartnoma tugatildi deb aytdilar. Bu masala oldingi rahbarlar tomonidan ham ko'tarilgan. Biror marta mendan tushuntirish xati olinmagan. Men Sultoni Bobojonga aytdim. Nima asosda desam, rahbariyatdan menga shunaqa buyruq bor, shuni bajarishim kerak. Men so'radim, meni ish faoliyatimdan o'zingizni e'tirozingiz bormi? Kamchiligingiz bormi? E'tirozim yo'q. Men buyruqni bajarib, sizni bo'shatishim kerak. Mana shu masala bo'yicha. Yo'q, shunaqa buyruq taqdim etmadilar. Og'zaki buyurdilar. Bu buyruq oldingi rahbariyat tomonidan kelingan, noqonuniy bo'lgani uchun u rahbariyat buni amalga oshirmagan. Bizlar bilan suhbatlashib ko'rib chiqqandan keyin oldingi rahbariyat bundan bosh tortgan amalga oshirishdan.